Okalar, bizada zo'r yangilik bor. Men hozir Jomiy bozordaman. Bu yoq taraf quruq, bu yoq mozor. Mozorni pasti. Xudo xohlasa, biza masjiddan Jomiy bozorga ham bitta okamga mol berdik, do'konlariga. Xudo xohlasa, kattalik hamma narsalar qilib berdik. Ориентир ham 26 dan 29 do'konni orasidan kiriladi. Bu masjidda. Bu masjiddan ketaveriladi. Xudo xohlasa, bulardan ham hamma narsa olsa kerak bo'ladi. 38 do'kon, akalarimni nomeri mana shu do'konni, mana bizlarni kattalik. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Marmarino, travertin hamma mahsulotlarimizdan bor. So'rasanglar berishadi. Xuddi biza bilan bir xil narx sotishadi. Ismligi Asadulloh. Xudo xohlasa, bemalol kelinglar. Mana shu yerda zo'r narxlar qilib, kelishtirib qilib berishadi. Заказ larni chiqarishda davom etyapmiz, akalar. Yana bir заказ imiz, Jomiydagi do'konga chiqazib yuboryapmiz uni. 50 ta oppoq travertin mahsulotlarimizdan qilib berdik akamizga, 20 kilo жемчуг lari bilan.